Qadirlilar, obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum barchaga. Do'stlar, obunachilar, bugun Samarqand pazarxonadagi darvoza materiallari va darvozalar ishlab chiqariladigan seximizga tashrif buyurdik. Sizlar uchun albatta qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Bitta-bittadan like bosib kuzatiramiz, kommentariyada omad deb yozib qo'yamiz. Hammaga rahmat. Azizlar, do'konni joylashuviga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi o'chirda Samarqand Juma katta yo'lning svetoforiga yetmasdan turib chap qo'lda mana shunday darvozalar deb yozilgan kichkina akfa eshikka ko'zlaringiz tushadi. Va sizlar shu eshikda yonida akfa turibdi, bu tarafda sizlar darvozalar deb yozilgan mana shu eshikchaga ko'zlaringiz tushishi mumkin. Shu eshikdan to'g'riga kiramiz va birma-bir ichidagi narsalar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Akalar, mana bunaqa stoykalar deysin darvozaga yoki reshotkalarga ishlatilmaydigan va bu tarafda gullar joylashtirilgan chiroyli qilib turib. Hammasini optim narxda sizlarga katta do'konni ko'rsatib o'tyapmiz. Eshigi kichkina bo'lgan bilan sizlar bag'ri juda ham keng, teva taraf mana to'g'ri reshotkalandik. Bitta-bitta chiqib ko'rsatamiz. Hammasini albatta imkon darajasida. Azizlar, 250 ming so'mdan mana shunday darvozaga ishlatilmaydigan reshotkalar. Fasoni mana bunaqasi, mana bunaqa xuddi shu razmerda kattaligi i fasoni boshqacharog'i 265 ming so'm bunisi do'stlar. Va azizlar, mana shu ko'rib turgan bittalik buni o'zi 90 ming so'm qo'yib narx navosini yozilgan. Mana bu gul esa 40 ming so'm. 90 ming, 40 ming hammasi narx navolarida kelishtirib, optim narxida chiroyli qilinib berilnadi. Va bu tarafda 260 ming so'm mana bu narigi tarafda ko'rilgandi, fasoni boshqacha xili va 55 ming so'mdan yana mana shu darvozani guli. O'rtada turgan mana bu gul esa 90 ming so'm, 55 ming so'mda mana bu gul, mana bu gul ikkalasi ham bir xil narxi, 55 ming so'm. Va 385 ming so'm mana bu ko'rib turgan gullaringiz. Shu ikkalasi. Va mana bu yerda o'sha darvozalar qotirishda ishlaydigan mana bunaqa samarizlardan tortib, chiroyli qilib gullarigacha mana bunday fasondagilardan hammasidan bor. Bu esa har xil shakldagilari bor. Mana bunaqa assortimenti, do'stlar, mana bunaqa shakldagisi va mana bunaqa bittaliklari, o'sha darvozaga ishlatilmaydigan nima ekan narsa bo'lsa, bittaliklari, bu yoqda hammasi shunaqa narsalar. Bu yoqda xalta-xaltasi bilan turibdi, joyingizni optimidan ko'rsatib o'tyapmiz. Va mana bu yerda mana o'zlaringiz ko'rsalaringiz bo'ladi, darvozani hammasi darvoza, reshotkalar uchun ishlatilmaydigan mayda-chuyda narsalari. Buni ayizlar endi darvoza yasashni boshlagan ustalar bo'lsa ham, optim joyiga mana shu katta ham juda ham hozir past tepasidamiz biz. Mana shu yasab qo'yilgan nord ustidamiz va pastga tushamizda bemalol pastdan ham ko'rsatishimiz mumkin bexijolat. Mana bu qilich shakldagilari bor ekan. Mana. Gapi. Xohlagan fason, xohlagan assortiment bor. Xullas, telefon qilib qolganini gaplashib ko'rsalaringiz bo'ladi. Mana. Mana bularda ikki xil razmerlari bor. 8 mingdan 5 minggacha mana. Ikki xil shakldagilari bor. O'sha darvozalar nimalari, reshotkalarimda yo'q. Tushadigan joylarga ishlatilmaydi bu narsa. Yana xo'p, yo'qlarni ko'rsatib o'tdik. Vazlar nima ekan ishlatilmaydigan? Kraska, pina, mina hammasini sizlar darvozaga kerak bo'layotgan narsalar, dan o'rog'ungacha bor. Mana shu yerga kirib optimga joydan xarid qilib olsalaringiz bo'ladi. Endi pastga tushamiz va xohlagan qildagi gullarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana bular gullari, gullar qayirtilgan shakldagi. Mana bunday aylana shakldagilari bor, mana bunaqa chiroyli shakldagilari bor, mana bunaqa to'rt burchak shakldagilari ham bor. Va bu shakldagi, bu shaklda xullas qanaqasi qiziq bo'lsa sizlar uchun siz istagan, siz xohlagan shakldagilardan bor. Pastga tushamiz. Va hozirgi chiqayotgan yangi fasondagi darvozalarga mana bunaqa qora bilan oq tanga narsa qilsalaringiz ham bo'ladi. Listlar hammasi temirdan, tunikadan, qalinligi, katta kichikligi hammasini razmeri har xil. Mana bu ham gullari darvozani. Va reshotkalarga ishlatilmaydigan mana bu narsalar. Xo'p, gullarning hammasi tunikani yaxshidan mana bu listni yaxshidan ishlatilgan. Mana. Telefon nomerlarini olamiz, qolganini gaplashib ko'raverasizlar.
Pastga chiroyli qadab qo'yamiz. Darvoza biznesini boshlayotgan aka-ukalarimiz, do'stlarimiz, yor birodarlarga mana shu videoni shunday tashab qo'yamiz. Optimlarda qiynalmasdan, og'rinmasdan kelib joyidan xarid qilib olsalaringiz bo'ladi. Fasonlarni mana tanlaysizlar, o'zlaringizga yoqqan va narxini kelishib olib ketaverasizlar. Lekin hammasi stanokda i yana bir narsa, darvoza yasaydigan sexlari ham bor ekan, faqatgina hosilatda joylashgan. Va izlab imkon darajada harakat qilamiz. O yoqdan bitta video rol qilib taxlashga. Malotok deysizlarmi? Pirchatki, pirchatki, kraska, mraska hammasidan mana shu yerda qatorasiga taxlab qo'yibdilar. Nima ekki, bitta darvozani ham shu yerdan aka bitta svarka bilan kesalaysiz, akalar bitta bolgarka bilan bitta darvozani bemalol mana shu yerdan yasab chiqib kesalaysiz bo'ladi. Adresiga to'xtaladigan bo'lsak, boya aytib o'tganimizdek, Samarqand Juma katta yo'lining svetoforiga yetmasdan turib chap qo'lda mana shu kichkinagina yozuvchaga darvozalar degan yozuvga ko'zlaringiz tushadi. Mana shu telefon raqamlariga, mana shu raqamlarga bemalol bog'lanaversangiz bo'ladi. Buyurtma asosida hammasi yasaladi. Siz ko'rib turgan, xohlagan fasondagi darvozadan yasab olsalaringiz bo'ladi. Do'stlar, obunachilar, rahmat qilmaga. Mana bu yoqda stol stullari ham bor ekan. Bularni ham zakazga yasaladi. Narxlarni kelishtirib so'rab gaplashib ko'raverasiz. Hozir akalar imkoniyati yo'q. Narxlarni so'rashdi, bo'lmasa narxlarga ham oydinlik kiritib o'tamiz. Oltitalik, sakkiztalik. Nech puldan? 880 ming, 1 million 200 ming. 880 mingdan 1 million 200 minggacha komplekt stol stullar va pulni qilib soqqani bosayotgan akalarimiz uchun mana bunaqa seflarda ham chiroylilaridan bor. Bemalol xarid qilib olsangiz bo'ladi. Narx-navolarga to'xtalaverasizlar. Bu yoqda belanchaklarimiz bor, mana stolni bu taraflari i akvapak va hammasi joyida akalar. Gap yo'q. Manzilni ko'rsatib o'tdik, telefon nomerlar, mana shu telefon raqamlari, darvozalar 606 58 80 raqamlar, 90lik va izlar pastdagi 90lik 606 58 80 raqamlari. Shu raqamlarga bemalol bog'lanamiz. Hammaga rahmat, e'tibor uchun bitta-bittadan like'ni bosamiz va kommentariyada omad deb yozamiz. Gap yo'q. Mana shunday listdan og'alar, mana shunday listdan chiroyli qilib shaklga keltirib, ichkarida ko'rinib turgan fasondagi nimalaringizni chiqarib beryaptilar. Stol stullar ham bor. Nima kerak bo'lsa, g'ajir mana. Bu ichkari temirliklarni ko'rsatdik. Mana bular esa gullar alyuminiydan ishlangan gullar bo'ladi va alyuminiydan ishlangan bo'ladi va bu yerga temir qo'yilgan, ya'ni o'sha svarka qilinishi uchun bu tomoniga temir qo'yib qo'yilgan. Svarka qilinishi uchun. Xo'p, hammaga rahmat. Kattakon e'tibor uchun.